mat. Mobil bro jam olsun ha. Prezentasyon. Ya proari, madem ki siz nerede? Alo. İsrar zorun tipi var. Yani işte ne daha mı çok uzun? Uzun uzun. Jam olmaz bilen ana yani madde lakiye. Katta rahmat hammaga. Qo'l tekizmasdan ko'tarilgan telefon, ya'ni texno model. Sbros qilish uchun yana boshqatdan foraz. Hatto qilamiz. Kamera tutib deydik. Yaxshi ko'radingiz. Aynan asligida kerak emas bo'lsa, dizayn bo'lsa, 5, ya'ni qayr. Atkaz bo'ldi. Javob. Atkaz bo'ldi. 5 atkaz. Hammaga tashakkur. Katta rahmat. Fitorga marhamat. BMG tashakkur bizga shuncha narsalarni tashkillashtirib bergan. BMG ofisiga partnyorlarimizga katta rahmat. Fitor uchun alohida rahmat. Hammalarga sog' bo'linglar.